Gugurtimiz mana shu Gentragacha ko'tariluvdi. И bizaga bugun yo'ldaligimizda telefon bo'lib qoldi. Toshkentga kirishdan oldin Gentrani men yana ko'taraman deyishyapti-da. Nimaga ko'tarishar ekan? Samarqandlik akalar kelishyapti, bizaga ham qiziq. Nima bo'ladi endi? Azim aka, anu bola hazillashmayaptimi? Bilmadim, lekin to'g'risi, man shokdaman o'zim boru. Voy, yo siz yana nima qilyapsiz, aka? Yaxshimisizlar, charchamadinglarmi? Alaykum. Aka? Aka, o'zi esinglarda bo'lsa, tillamizni 40 millionga ko'targan odam. Yana kelibdilar. Nima almashmoqchisiz? Birinchidan, mana bu birinchi videodan keyin borib Temuriy Taydida Samarqand tanishni boshladida, aka, bu menga yoqdi. Ikkinchidan, aka, Toshkentga shtob kattaroq narsa bilan kirishlaringizlar uchun Samarqand nomidan keldim, aka. Nima gap bu? Toshkentga kirishdan oldin kattaroq narsa bilan kiringlar dedim, tushunyapsizlarmi? Aka, mana Gentra arzon emas. 9,5 mingga ko'tarib tashladi Namangan buni. Endi buni siz hop nimaga ko'tarmoqchisiz? Voy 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 voy. Mana bu, aka, 10 10 ming пачка. Пачка, aka. 10. Aka, mana bu 20. 12 ming. 12 ming, o'rtoqlar, gugurt 12 ming dollarga tushib ketib qoldi. Rozimisiz? Aka, siz rozi bo'lsangiz bo'ldi, 5 oling. Gap yo'q, lekin haqiqatdan Gentra bor-u. Мощный ekan rostdan. Maza qilib minib keldi-u. Haydasangiz ham mabodo, sotib olsangiz ham endi o'zingiz bilasiz, mulk sizniki. Lekin Temuriydan yorib yubordi ishon. Bizni Toshkentga kirib kelyapmiz, ko'ramiz endi mana shu 12 ming dollar nimaga ko'tariladi. Nima bu? Samarqand bu, aka. Samarqand.